Buxoroi Sharif azal-azaldan ilmu urfon yurti hisoblanadi. Buyuk ajdodlarimizning munosib davomchilari Buxoro Davlat Universitetida ham faoliyat yuritmoqda. Universitet jamoasini birlashtiruvchi kasaba uyushma qo'mitasi 14 ta boshlang'ich kasaba uyushmasidan tarkib topgan. Unda 1628 nafar xodim, 16100 nafar talabalar yurt taraqqiyoti yo'lida birlashaylik g'oyasi asosida yuqori marralarni ko'zlaganlar. Buxoro Davlat Universitetida jamoat tashkilotlari bilan hamkorlik tizimini yo'lga qo'yilgan bu borada birgina kasaba uyushma qo'mitasini ham misol qilib keltirish mumkin. Kasaba uyushmasi bilan birgalikda ko'plab tadbirlar amalga oshirilmoqda, jumladan professor o'qituvchilarni sog'lom turmush tarziga jalb qilish borasida ham ko'plab sport tadbirlari yoki sayohatlar tashkil etilmoqda. Ularni sihatgohlarga yuborish chora-tadbirlari amalga oshirilmoqda. Qolaversa, talabalarni ham sog'lom turmush tarziga jalb qilish borasida ham jamoat tashkiloti bo'lgan kasaba uyushmaning alohida o'rni va ahamiyati mavjud. Kelgusida ham jamoat tashkilotning o'rni va ahamiyati Buxoro Davlat Universitetida yuqori kayfiyatda, yuqori suratda davom etadi degan fikrdaman. Buxoro Davlat Universitetida kasaba uyushmasi bilan hamkorlikda tuzilgan shartnoma asosida yosh olimlarni qo'llab-quvvatlab kelmoqda. Ularning doktorlik dissertatsiyalari himoya qilganlarida mehnat haqi to'lashning eng kam miqdorini falsafa doktor PhD himoya qilganlarga 6 barobar, uning ilmiy rahbari 1 oylik maosh miqdorida, fan doktori doktor dissertatsiya himoya qilganlarni esa mehnat haqi to'lashning eng kam miqdorini 10 barobar miqdorida modda rahbarlantirib, ularning ilmiy rahbarlari esa 1 oylik maosh miqdorida rahbarlanib kelmoqda. Universitet va kasaba uyushmasi bilan tuzilgan jamoa shartnomasiga hammasi kiritilgan. Bu esa bizni o'sha universitetdagi ilmiy tadqiqot ishlarini yanada rivojlantirishga ancha haliga ko'mak beradi. Men joriy yilning may oyida O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tashabbusi bilan respublika miqyosida o'tkazilgan Yangi O'zbekistonni o'zimiz o'z qo'llarimiz bilan bunyod etamiz esserlar tanlovining respublika bosqichining faxrli 2-chi o'rin g'olibasiman. Avvalambor shunday imkoniyatlar yaratilayotganligi uchun o'z yurtboshimga hamda kasaba uyushmalari federatsiyasiga, Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligiga va barcha mutasaddi tashkilotlarga o'z minnatdorchiligimni izhor etaman. Yangi O'zbekistonning shunday baxtiyor farzandi ekanligimdan xursandman. 2022 yil may oyida o'tkazilgan Yangi O'zbekistonni o'zimiz o'z qo'llarimiz bilan bunyod etamiz esselar tanlovida qatnashib, respublika bosqichida siyosiy madaniy tafakkur nominatsiyasi g'olibasi bo'ldim. Bu tanlovda qatnashib, ko'plab bilim va tajribaga ega bo'ldim. Buning uchun avvalo yurtboshimizga, kasaba uyushmasiga hamda Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligiga o'z minnatdorchiligimni izhor etmoqchiman. Universitet xodimlar va talabalar kasaba uyushmasi tomonidan ana shu qilinayotgan ishlar bilan bir qatorda universitetda ishlaydigan nafaqaga chiqqanlar, keksalar, uyda o'tirgan universitetda oldin ishlaganlarning hollaridan xabar olishlar bo'yicha bir qancha ishlar qilmoqda. Ularni chaqirib, demak, ma'lum bir davra stollari tashkil qilib, ular bilan uchrashuvlar o'tkazilib, ularni moddiy va ma'naviy tomondan rag'batlantirib turilibdi. Bu o'sha keksalarimizni yanada rag'batlantiradi, ularni hayot yo'llarini yanada davom ettirishlariga bu hamma tomondan qo'llab-quvvatlaydi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 30 oktyabrdagi 699 sonli farmoni sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident farmoni ijrosini ta'minlash maqsadida Buxoro Davlat Universiteti kasaba uyushmasi, Buxoro Davlat Universiteti sport klubi bilan hamkorlikda Spartakiada o'tkazilib kelinyapti. Ushbu Spartakiadalarda voleybol, mini futbol, basketbol, shaxmat, shashka, stol tennisi kabi sport turlari bo'yicha o'qituvchi, xodimlar, talabalar hamda professor o'qituvchilar o'rtasida musobaqalar o'tkazib kelinyapti. Undan keyingi musobaqalarga ham barcha professor o'qituvchilarga, jamoalarga muvaffaqiyatlar, omadlar tilab qolamiz. Barchamizga ma'lumki, Buxoro Davlat Universiteti kasaba uyushmasi qo'mitasi tomonidan salomatlik strategiyasi doirasida mini futbol bo'yicha chempionat bo'lib o'tdi. Mazkur chempionatda Buxoro Davlat Universitetining tarix va yuridik fakulteti jamoasi
jamoasi mini futbol yo'nalishida faxrli yuqori o'rinni egalladi. Mazkur tadbirlar Buxoro davlat universitetida sog'lom turmush tarzini shakllantirish, talabalar va yoshlar o'rtasida salomatlikni targ'ib qilish, shuningdek professor-o'qituvchilar o'rtasida ham sog'lom turmush tarzini targ'ib qilishga qaratilgan. Ushbu tadbirlarni an'anaviy ravishda davom ettirilishi bu mamlakatimizda qo'yilgan barcha islohotlarning davomiyligi sifatida shakllantiriladi. Jamiyatda bo'layotgan sog'lom turmushga qaratilgan o'zgarishlarga, insonlarni salomatligiga qaratilgan barcha islohotlarni amalda ekanligini taqozo etadi. Kasaba uyushma jamoat tashkilotining bosh maqsadi xodimlarning ijtimoiy-iqtisodiy manfaatlari, huquqlarini himoya qilish ekan. Buxoro davlat universiteti jamoasi ham yurt taraqqiyoti yo'lida birlashaylik g'oyasi asosida yuksak marralarni ko'zlab kelmoqda. Jamoamiz nomidan 11 noyabr kasaba uyushma kuni bilan barchangizni muborakbod etamiz. Bayramingiz muborak bo'lsin.